davriy sistema va davriy qonun 25 test mis 2 plyus ionidagi s va d elektronlar sonini hisoblang mis 2 plyus demak davriy sistemaga qaraymiz mis qayerda joylashganiga Xo'p, bu yerga qaraydigan e bo'lsak agar 29 element mis joylashgan va 4 davrni elementi demak 9-chi d element, Berda, er, gimosik, d element xo, bu yerda agar hisoblab chiqadigan bo'lsak 9-chi d elementga to'g'ri keladi Xo'p, elektron konfiguratsiyasi mis 0 bo'lgan paytda mis 0 da 1 s 2 2 s 2 2 p 6 3 s 2 3 p 6 4 s 2 3 d 9 elektron konfiguratsiyaga ega bo'ladi plyus ikki bo bo'lgan paytda mis plyus ikki bo'lgan paytda tashqi qavatdagi ikkita elektron chiqib ketadi ya'ni ikkita elektronni chiqarib yuborsa agar atom plyus zaryadga ega bo'ladi Xo'p. eng tashqi qavati bu yerda to'rtinchi qavat hisoblanadi. hisoblanadidemak to'rtinchi qavat eng tashqi qavat mana bu elektron har doim eng tashqi qavatdan chiqib ketishni boshlaydi bu 3 uchda 9 energiya jihatdan to'rtinchi qavatdan yuqoriroq energiyali orbital bo'lsa ham lekin eng tashqi qavat bu to'rtinchi qavat hisoblanadi shu sababli demak 4 to'rtsdagi ikkita elektron demak chiqib ketadi shundan keyin mis plyus ikkida elektron konfiguratsiya 1 s 2 әлектрон, демәк, кейін, 2 s 2 2 p 6 3 s 2 3 p 6 3 d 9 qoladi demak s va d elektronlar sonini hisoblang deyapti s elektronlar soni demak 2 4 6 demak 6 ta s elektron va 9 ta d elektron demak 6 ga 9. bunda biza olishimiz kerak d javobni